Assalomu alaykum azizlar, e'tiboringizda siz nima deysiz tok shousi. Assalomu alaykum ko'rsatuvimizning sadoqatli muxlislari, sizlar bilan efir orqali ko'rishib turganimizdan g'oyat mamnunmiz. Bilasizmi Dilnoza, qiz bola nafaqat oilaning, balki butun bir mamlakatning, elning ori g'ururi sanaladi. Shu bois qiz bolaning tarbiyasi nozik, alohida e'tibor va mas'uliyat talab qiladigan jarayon hisoblanadi. To'g'ri aytasiz. Ayniqsa bugungi kunda qizlar tarbiyasi juda murakkab va og'ir vaziyatlarga ro'baro kelayotgan davr hisoblanadi. Internet to'lqinlari va ommaviy madaniyat saboqlari ba'zi yoshlarni aql zakovatga tayanib emas, balki hissiyotlarga, xoyu havaslarga berilib ish tutishiga sabab bo'lmoqda. Bu esa turgan gapki, ularni to'g'ri yo'ldan adashtirmoqda. So'nggi paytda yurtdoshlarimiz tomonlaridan aynan shu mavzuga o'xshash murojaatlar bizga juda ham ko'plab yetib kelmoqda. Aynan mana shunday murojaatlardan birida adashgan qizimni qutqaring ham deyilgan. Xuddi shunday, biz esa murojaat egasini ko'rsatuvimizga taklif etganmiz. Va ularning talablariga, takliflariga binoan ismlarini sir tutamiz, yuzlarini ham ko'rsatmasdan suhbat olib borishga harakat qilamiz. Qahramonimizga savollar bo'lsa, studiyamizdagi mehmonlarimiz bemalol yo'llash imkoniyatiga egasiz. Shu fursatlarda barcha azizlarimizga assalomu alaykum deymiz va qahramonimizga so'z navbatini taqdim etamiz. Marhamat, aynan siz nima deysiz, tok shoumizga kelishingizning asosiy sababi nimada? Qizingiz necha yoshdan o'zgara boshladilar? Gapirishingiz mumkin? Assalomu alaykum. Qizim shu 15 yoshdan o'zgarishni boshladi. Uydan telefon olib chiqib sotdi. Qandaydir o'zida qandaydir o'zgarishlar sezdim. Keyin Chinoz maktabini yopib turgan maktabga 4 oy oldim, berdim qizimni. Majbur bo'ldim berishga. Eplolmay qoldim, to'g'risi. Cherepning darminiyasi bor, buqog'i ham bor. Zaharli mazasi bo'lmayapti hozirgi kunda. Shuning uchun olib chiqmoqchiman. Har borganimda qizim, aya mazam bo'lmayapti, boshim og'riyapti, buqog'im bug'liyapman, iltimos olib keting deb yig'layapti. Shuning uchun olib chiqmoqchiman qizimni. İltimos yordam beringlar menga. Qizingizni olib chiqsangiz, o'tmishda bo'lib o'tgan voqealar yana qaytarilmasligiga ishonchingiz komilmi? O'zingiz eplay olasizmi? Xudo xolisa eplay olaman. Ancha qizim ta'zirini yedi. Ancha bosilib qoldi. Iltimos yordam beringlar. Qizim olib chiqmasam bo'lmaydi, mazasi bo'lmayapti. Qizingiz necha yoshida? Hozirgi kunda 16 ga kirdi, 7 sentyabrda. O'zgarib qolganiga qancha muddat bo'lgan edi? Necha yoshdan boshlab bunday o'zgarishlarni sezdingiz? Shu 15 yoshdan. 15. Uydan telefon olib chiqib sotdi, so'ramasdan pul olib chiqib o'g'irladi uydan. Majbur bo'ldim, eplolmay qoldim, berdim. To'g'ri, o'zimni aybim yaxshi tarbiya bera olmadim. Aybim tan olaman. Iltimos yordam beringlar. Bu qizingizdan boshqa yana farzandlaringiz bormi? Bor, o'g'lim bor. O'g'lim armiyada 1 yillik xizmatga ketgan. Xo'p, hozircha qahramonimizni ko'rsatuvimiz avvaldan ko'p qiynash niyatida emasmiz va shu fursatlarda birin-ketillikda o'z shaxsiy fikriga ega bo'lgan studiyamiz mehmonlarini taklif etganmiz, ularga so'z navbatini taqdim etamiz. Ko'rsatuvimizga yopiq turdagi qiz bolalar quv tarbiya muassasasi direktori Feruza opa o'tiribdilar. Marhamat Feruza opa. Mikrofon olishingiz mumkin. Feruza opa, qahramonimizning qizlarini muddatidan oldin chiqarib yuborishni iloji bormi? Mana yuqorida eshitdingiz, sog'liqlarida ham muammolar bor ekan. Avvalambor assalomu alaykum studiya. Hammanglar xush kelibsizlar deyman. Mana bugun bizani yurtimiz bo'ylab mana shunaqangi oilalarimizda o'sha voyaga yetmagan o'smir qizlarimizni faoliyatidan kelib chiqayotgan achinarli bir holatlarni bir yakunini yasash yo bo'lmasa to'g'ri yo'lga qo'yish maqsadida shu joyga yig'ilibmiz. Men bitta narsa aytmoqchiman. Bu qizimizga to'g'ri 3 oy bo'ldi kelganiga. Men bu ayalari bilan 2-3 marta telefonda gaplashdim. Keyin meni oldimga kelib murojaat qildilar. O'sha prezidentimiz chiqargan qarorlari bo'yicha 880 Vazirlar Mahkamasini yiliga 2 marotaba o'quv tarbiya muassasasidan o'zimizni Chinoz tumani hududida joylashgan hokimiyatlarga iltimosnoma kiritishlari mumkinligini tushuntirdim.
Endi to'g'ri qizlarini birinchi paytda kelganlarda biz hozir 6 oy mobaynida profilaktik ishlarni olib boryapmiz. Chunki chuqurroq o'rganish kerak, psixologlar ishlaydi, o'qituvchilar ishlaydi, qiziqishlari bo'yicha ham hozir olib borilyapti ishlar. Biz mana yiliga 2 marta bo'lsa 6 oy ichida biz qizimizga tavsiya berishimiz mumkin-da. Agar axloqan tuzalsa, avvalambor jamiyatimizga uyga qaytarishdi. Bu biz bir necha yillardan beri shu ishni amalga oshirib kelyapmiz. Qahramonimizning qizlarini hozirgi kunda holatlari qanday? Holatlari ozgina shu buqoq kasalliklari bor ekan. To'g'ri boshida kelganda ozgina havo yetmayapti, u deb biz olib borib, qayta tekshiruvlardan o'tkazdik. O'sha yoda marin, o'sha narsalarni berib turdik. To'g'ri, hozirgi paytda bor bu kasallik, buqoq kasalliklarimiz ham bor-da. Havo yetishmayapti dedi. Ozgina mana shu doktorlarımız bile ab çıkıp ko'rsatdik. Bu hakikaten bu onalarını gaplarida jon bor. Doğru. Hazır ekologiyamiz o'zi buzilgan. Parçada bu kasallik bo'lishi mumkin. Lekin bu muassasadan bu kasallik bo'yicha bizaga agar chiqarish lozim bo'lganda edi, biz bu qizimizga o'sha kerakli sog'liqni saqlash tomonidan biz o'sha barcha o'tkazilgan tekshiruvlar natijasiga ko'ra xulosa bilan biz kerak bo'lsa uylarga ham qaytargan paytimiz bo'ldi. Terzi, biz yana sizga qaytamiz. Studiyamizda huquqshunoslar ham tashrif buyurishgan qahramonimizga qanday maslahat bera olishadi. Mehr-shafqat va insonparvarlik tamoyillariga asoslanib sodir etgan qilmishining ahamiyatini to'la ravishda anglab yetgan taqdirda qizni muddatidan oldin ozod etish mumkin g'ayrataki. Siz qanday fikrdasiz? Endi avvalambor nimaga ahamiyat berish kerak? Mana oxirgi 5-6 yilda ommaviy axborot vositalari so'z erkinligi keng berilgan natijasida mana televideniya orqali, radio orqali yoki boshqa internet tarmoqlari orqali blogerlar ham qo'shilib juda ham bizning hayotimizda bo'layotgan muammolarni yoritib, ularga ommaviy tus berish boshlandi. G'ayrat aka, bu sizning shaxsiy fikringiz, lekin aynan siz hozir aytayotgan fikrlarga studiyamizga yig'ilgan boshqa mehmonlarimiz yoki bo'lmasam bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz qo'shilmasligi mumkin. Buni to'g'ri qabul qilamiz. Bu masalan, men shaxsan o'zim advokat sifatida har kuni televideniyada, radioda ommaviy axborot vositalari orqali ko'rayotgan. Men nimaga ahamiyat bilan qaratmoqchi edim? Avvalambor O'zbekiston Respublikasida maktabgacha va maktab ta'lim vazirligini qoshida bu idora ochilgan ta'limga ahamiyat beriladi va O'zbekiston Respublikasining ta'lim haqidagi qonunda aniq qilib belgilanganki, ya'ni yanada, ya'ni bolalar, shuning uchun ham bola deymizki, ya'ni 18 yosh kunga to'lgunga qadar bu voyaga yetmagan bola hisoblanadi. Ya'ni hammamizga ayonki, ushbu 12, 15, 16 yoshlar o'tayotganda psixologik hamda biologik o'zgarishlar bo'ladi va ularga agar jamiyat, ya'ni birinchi navbatda oila, chunki konstitutsiyada ota-ona buni o'qishiga, tarbiyasiga, g'amxo'rligiga bu majburiyati bor qonun oldida. Lekin shu asosda onalik, otalik va bolalik davlat muhofazasida bo'lib hisoblanadi. Men nima demoqchiman? Bu Respublika qiz bolalar o'quv tarbiya muassasasiga, markaziga o'z-o'zidan odamlar kirib borib u yerga joylasha olmaydi. O'zbekistonda ikkita respublikada shunaqa bor. O'g'il bolalarga respublika o'g'il bolalar o'quv tarbiya muassasasi bor. U Milliy gvardiyaga berilgan, u nazoratida. Qiz bolalarniki respublika qiz bolalar o'quv tarbiya muassasasi bu Ichki ishlar vazirligiga qaratilgandir. Ya'ni o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, bu oddiy umumiy o'rta maktab emas. Bunga ya'ni o'sha nazoratsiz, tarbiyasi oddiy, masalan, o'sha jamiyatdagi oddiy o'quvchilar bilan birgalikda o'rta maktabda misol uchun boshqa bolalarga xalaqit beradi yoki uni o'sha qonunga itoatsizligi natijasida turli xil qonun huquq buzarliklarini amalga oshirish natijasida o'sha masalan maktabda masalan profilaktika noziri bor, u ishini olib boradi yoki tarbiyaviy ishlar bo'yicha maktab direktor o'rinbosari bo'ladi, ya'ni sinf rahbari. Aynan shularni tavsifi orqasida natijasida bu qizi yoki bolani o'sha o'quvchini misol uchun yosh voyaga yetmaganini
portreti qaraladi va bu mashin maktabda o'qiya olmaydi chunki buni xulq-atvori boshqalarga ham ta'sir qiladi deydi. Bu bir, ikkinchidan bu sud orqali sudni qarori qabul qilinadi. O'z-o'zidan borib joylasha olmaysiz. Sudni qarori qaror chiqadi. Bu sudni qarori chiqishdan oldin u maxsus komissiya bor. Maxsus komissiya turli xil davlat idoralaridan va jamoat tashkilotlaridan tashkil topgandir. Ular suhbatlashib, o'sha sinf rahbarini, maktab direktorini va o'rinbosarini bergan xarakteristikalariga, tavsiflariga binoan ular ham suhbatlashib, bir to'xtamga keladi, shundan keyin qaror chiqaradiki, aynan shu qizni shu respublika qiz bolalar o'quv tarbiya muassasasiga joylashtirish to'g'risida. Mana hozir onasining gaplarini eshitdi, to'g'ri qildinglar, mana ism-ishlari, chunki O'zbekiston Respublikasida shaxsga doir ma'lumotlar bor, uni ochiqlash yoki ochiqlamaslik o'ziga yo'l yo'ruvlari bor. Shuning uchun o'zgartirgan holda, lekin bu mohiyat bu O'zbekiston fuqarosi bo'lgani uchun bu hammamizga, barchamizga taalluqli muammodir. Rahmat G'ayrat aka, to'liq ma'lumotlarni berganingiz uchun. Voyaga yetmaganlar tarbiyasi bilan aslida nafaqat ota-ona, balki mahalla faollari, xotin-qizlar faollari ham shug'ullanishi va nazorat qilishlari lozim. Shu o'rinda biz qahramonimiz va ularning qizlari istiqomat qiladigan mahalla raisini ham studiyamizga taklif etganmiz. Marhamat, Ahmadjon aka, so'z navbatini sizga taqdim etamiz. Aynan qahramonimizning qizlari bilan yakka tartibda suhbatlashganmisiz? Ular bilan shug'ullanilganmi bo'lib o'tgan voqealardan so'ng? Avvalambor, assalomu alaykum ko'rsatuv ishtirokchilari. Ha, men bu mahallaga mahalla raisi bo'lib kelganimga 2 yil bo'lib qoldi. 2 yildan beri bu oila bilan juda ko'p shug'ullanganmiz. Bu qizni maktab tomonidan ham, mahalla tomonidan ham juda e'tirozlar ko'p bo'lgan. Endi bu yerda men shaxsiy fikrim, bu qiz bolani ayblamayman, men farzandimizni. Bu yerda hamma ayb o'sha tarbiya bergan onada. Chunki ona tirikchilikni vaj qilib, ishni vaj qilib, o'zi norasmiy ish bilan band Toshkent shahriga kelib ishlaydi. Farzand tarbiyasi bilan umuman shug'ullanmaydi desak ham bo'ladi. Bu qizimiz bir haftalab sinfdoshinikida qolib ketgan kunlari bo'lgan. Maktab ma'muriyati, mahalla xodimlari bilan birga borib, profilaktika nozirlarimiz bilan qidirib, boshqa mahalla hududida yashab yurgan topib kelgan kunlarimiz bo'lgan. O'zimizning mahallada boshqa qo'shnilarga chiqib ketgan kunlari bo'lgan, o'shalarga da yashab. Ahmadjoniga keling, hozir sizni suhbatingizni eshitdik, sizni fikrlaringizni tasdiqlash uchun yana bir karra qahramonimizga so'z navbatini taqdim etamiz. Balkim ular sizni fikrlaringizni inkor qilishlari mumkin. Demak, mahalla raisini fikrlariga qo'shilasizmi? Qo'shilmayman. To'g'ri, tirikchilik deb chorsi bozorida qurt sotaman. Onam qarab o'tiradi qizimga. To'g'ri, ko'chaga chiqib ketgan o'rtog'inkida bir 3 kun turgan, 3 kun turganda olib kelganman. Qaysi fikrlariga qo'shilmaysiz? Shu bir haftalab qolib ketmagan, 3 kun o'rtog'inkida turgan, lekin arazlab. Nega sizning xabaringiz bo'lgan? O'zim xabarim bo'lgan, borganman, o'rtog'ini onasi aytgan, mayli o'ziga kelib olsin, qo'yini asabiylashyapti degan, lekin unaqa ko'p qolib ketmagan. To'g'ri, men aybimni tan olaman. Men bolam bilan shug'ullana olmadim. Onamga tashab majbur bo'ldim tirikchilikka chiqishga. Xo'janim yo'q, boshimda ikkita farzandim, aliment tomasidan katta qilyapman. Aybimni tan olaman, tarbiya bera olmadim qizimga. Lekin urushib qattiq gapirsam ko'p mazasi bo'lmay hushdan ketgan uchun umuman ana qila olmasdim, ura olmasdim ham, qattiq gapira olmasdim ham. Do'st sifatida gaplashardim qizim bilan. To'g'ri, aybimni tan olaman, lekin bu qiz mehrni ko'chadan qidiradi. Onadan ololmaydi. Bularning onasi nafaqadagi ayol, buvisi, qizchani buvisi. Ular endi o'ziga yarasha, yoshiga yarasha bu qizlarni yiplolmaydi. Bitta katta o'g'illari bor hozirgi kunda muddatli harbiy xizmatda. U bola yaxshi. Ko'chada u ham ustachilik qilib, tirikchiligini qiladi. Nojo'ya xatti-harakati yo'q. Lekin bu qiz shunaqa egri yo'lga kirganiga sabab o'sha boya aytganimdek,
onada. Studiyamizga yana bir mahalla raisini deputatimizni taklif etganmiz. Muxtor aka, marhamat, hamkasbingizni fikrlariga qo'shilasizmi yoki bo'lmasam sizda aytar boshqa so'zlar, voqealar bormi? Sababi siz ham mana shunday oilalarga juda ham ko'p kirgansiz, juda ham ko'p oilalarni yarashtirishga, murosa yo'lini tanlashga o'z hissangizni qo'shgan insonlardan hisoblanasiz. Assalomu alaykum. Bu holatni hozir eshitib, ko'rib juda achinarli holat bo'pti deb Boburjon. Haliga aytishadiki, o'g'illi o'qitsang o'zingga, qizni o'qitsang ummatga deydi. Agar bitta qizimiz shunaqa yo'lga tushib ketib qolgan bo'lsa, unda bitta ota-ona emas, o'sha yerda turgan maktab ma'muriyati bor, mahalla bor, mahallada beshlik bor. To'g'ri, mana hozir oqsoqolimiz aytibdilar, biz shug'ullandik, qaradik, hatto qochib ketgan joydan olib kelgan holatlarimiz ham bo'ldi deyaptilar. To'g'ri. Lekin qush uyasida ko'rganini qiladi-da. Ota-ona tarbiyani beradi. Maktab ilm beradi. Shuni har doim hamma joyda men ta'kidlayman. Ba'zilar bolasini hozir mana bu singlimizga o'xshab, to'g'ri, tirikchilik bir yoqda, lekin bolani holatiga qarab, bolani uni bola ham ota-ona bilan gaplashgisi keladi, dardini aytgisi keladi. Kim bilan gaplashadi? Men endi oilani butun masligini bilmayman. Bu qizimizning otalari bormi yo'qmi bilmayman. Agarda savollar bo'lsa, bemalol qahramonimizga yo'llashingiz mumkin. Bu singlim, turmush o'rtog'ingiz bormilar? Turmush o'rtog'im bilan shu ikkinchi farzandimga homiladorligimda 2006 ajrab ketganman. Aliment tomasidan shu ikkita bolam katta qilyapman. Allohga shukr, o'g'lim armiyaga ketgan. Bir yillik xizmatga Xudo xolasa qolaman, voyenniy bo'laman deyapti. Allohga shukr, o'g'lim juda ham yaxshi, aqlli. Turmush o'rtog'ingiz yordam bermaydilar hech qachon? Yo'q, xabar ham olmaydi, kelmaydi ham, yordam ham bermaydi. Endi hurmatli ko'rsatuv ishtirokchilari, bu yerda hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib, singlimiz yordam beringlar deyaptimi? Aql bilan ish qilishimiz kerak. Mana bu yerda yuristimiz ham o'tirgan ekanlar. Shu tajribadan kelib chiqqan holda ko'p joylarda boramiz, ko'ramiz shunaqa holatlarni. To'g'ri yo'lga kirib ketganlar ham juda bo'ldi. Biz mahallalarda shunaqa bo'ladigan bo'lsak, nuroniy, kayvoniy ota-onaxonlar borlar mahallalarda. Qaynonalar bor. Va yana psixologlar ham. Psixologlar bor. Har bir maktabda psixologlar bor hozir. Psixolog inspektorlar bor. Agarda bularni hammasini jam qilinadigan bo'ladigan bo'lsa, nimaga bitta qiz bizga tarbiya ola olmas ekan bizga? Mana hozir aytayotgan onalari juda ta'zirini yegan deyaptilar. Endi bu bola o'sha 14, 15, 16 yoshda bola o'tish davri bo'ladi-da. O'tish davrida juda ehtiyot bo'lish kerak, singlim. Mayli, ertaga qaytarib olib kelarsiz ham, lekin juda qattiq nazoratga olishimiz kerak. Agar bu qanaqa yo'lga ko'chaga chiqib ketgan, men hozir bilmayman, o'g'irlik qilganmi, boshqa narsa qilganmi? Hozir siz aytayapsizki, uydan narsa olib chiqib ketgan deyapsiz. Balkim boshqa joylardan ham, boshqa holatlar ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Menga qorong'i masalan u narsa. Yo'q, faqat uydan shu telefon olib chiqib, men yozgi kanikullarda bozorga olib chiqdim, sal pulga o'rganib qoldi. Shu savdo qilsak, qurt sotamiz, qurt pullardan o'g'irlab kreditga telefon olsam, uni sotib, arzon bahoga sotib, kiyimlar qilib ruxsatsiz ish qiladigan odat chiqardi. Ursam shu mazasi bo'lmay hushdan ketib qolib, qattiq gapirsam shu arazab ketib qolar bu sin oldiga, bo'kaga borib, keyin yana yaxshi gapirib, do'stona munosabatda bo'lardim. Aybimni tan olaman, to'g'ri, o'g'limga yaxshi tarbiya berdim u qizimni, lekin endi bu yog'iga singlim, agarda mana hozir hurmatli ustoz ham o'tiribdilar. Maxsus maktabdan, agar muassasadan olib chiqiladigan bo'ladigan bo'lsa, bunga o'sha do'stlarcha bir qanaqadir ularga anaqa qilishingiz kerak. Unaqa urushib, yo bir qattiq qurum qablarni gapirish kerak emas, bola u hali. Albatta, bu borada psixologlar ham yordam berishi kerak. Studiyamizda psixologimiz o'tiribdilar. Eshitdingiz, mana siz nima deysiz? Men qahramonimizdan so'ramoqchiman. Siz hozir talab qilyapsiz, qizimni hozir berisin, men olib ketay bu tashkilotdan deb. Ammo siz aytyapsiz, bu paytgacha men o'zim to'g'ri tarbiya bera olmadim deyapsiz. Siz hozir sizga xo'p, hozir qizingizni olib chiqib bersak, siz tarbiyani, tarbiyalash jarayonida nimani o'zgartira olasizki, hozir bundan buyog'iga to'g'ri tarbiya berish uchun
Nimani o'zgartira olasiz? Ayta olasizmi? İloji boricha yaxshi gapiraman. Oldin ko'p urishardim, urishmasdan yaxshi gapirib, yaxshi munosabatda bo'laman. İloji boricha shu psixologiyaga qatnaymiz. Kurslariga iloji boricha xudo xolasi tikuvchilikka boraman. Aya shu hokimiyatimizdan ham iltimos qilaman. Ayollar daftarida turaman. Shunga yordam beringlar. Kichkina bo'lsa ham mashinka olib bersalaring, tikuvchilik qilaman aya chiqsam. Qizingiz o'zi nima xohlaydi? Kelajakda kim bo'lish xohlaydi? Oldida maqsadi, orzulari bormi? Orzulari bor. Aya shu tikuvchilik o'zim chevarman. Narsalar, materiallar bichib bersa sikaman aya. Undan keyin oylik kurslarda o'qiyman. Doktorlikka qiziqadi. Juda ham qiziqishi baland. Oylik kurslarga kiraman aya, iltimos deyapti. Hokimiyatimizdan yordam so'rayman. Ayollar daftarida turaman. Juda ham sharoitim qiyin. Yordam beringlar. Kichkina bo'lsa ham mashinka beringlar. Shu qiz shu shug'ullansin, qiziqayapti. Iltimoslarda qurbim yetmaydi. Onam kasal, mazasi yo'q. Qari onam bor. Onamga qarayman. Yetmayapti, yetkiza olmayapman shu qurt pullarini. Shu bitta mashinka bersalaring, shu tikuvchilik qilib uyda shug'ullanardi-da, mayli-da, o'zi qilardi, qandaydir hayotga qiziqishi oshardi. Biz ham qatnardik. Tushunarli, rahmat. Hozir botga bitta fikr bermoqchi edim. Farzandni onaga qaytarishdan oldin to'g'ri bu tashkilot ichida qiz bilan shug'ullanmoqda. Psixologlar, hamma sohadagi vakillar, profilaksiya xodimlar shug'ullanyapti. Lekin undan tashqari qizni qaytarib berishdan oldin onani o'zi bilan ham shug'ullanish kerakligini ta'kidlamoqchiman. Albatta, onani o'zidagi muammolarini hal qilib, o'zini hayotini, yo'lini izga qo'yib turib, keyin qizni qaytarish kerak. Chunki qiz bekorga bu ahvolga kelib qolmadi. Chunki uni ona shu ahvolga tarbiya natijasini bu tarbiyani natijasi qizda уже aks etyapti. O'shaning uchun biz negizini to'g'rilashimiz kerak. Siz aynan mana shu siz nima deysiz, talk show'imiz bugungi son nihoyasiga yetgandan so'ng ona bilan telefon almashib, ularga o'z kasbiy faoliyatingizdan kelib chiqqan holda imkon qadar yordam berishga tayyormisiz? Tayyorman, buni har doim ta'kidlayman. Men har doim yordam berishga tayyorman. Rahmat. Yuqorida hozir qahramonimiz aytdilarki, bizga yordam bering deb. Mana shunday yordamlarni so'rab hech mahallaga chiqqanmilar Rahmatjon aka? Xuddi shunday, bular ta'kidlagandek haqiqatdan 23 yil oldinlari oila temir daftarda turgan avvalgi yillar. Bu yil 23 yil hisobida bu onamizni o'zi ayollar daftariga kiritilgan, shu boquvchisi yo'qligi, ijtimoiy holati og'irligi tufayli o'sha daftarga kirgan ayol sifatida uylari ancha abgor ahvoldaligi uchun shu daftar jamg'armasi hisobidan hozir uy ta'miriga 9 million 900 ming so'm pul ajratilib, hozir endi tenderlar o'tyapti. Tenderlar natijasiga ko'ra uy ta'mirlanadi. Bu yil tikuv mashinasi borasida nima deya olasiz? Tikuv mashinasi borasida marhamat, qizi chiqib kelgandan keyin endi avvalambor hozir qizi hali voyaga yetmagan, lekin onani o'zi mana bu o'rganaman, tikuvchilik qilaman desa, o'zimizni tumanda ham tikuv sexlar, fabrikalarimiz bor. Bilmaganlar o'rgatadi, bilganlarni ishga olib, ish bilan ta'minlaydi. Lekin o'sha tuman mahallamizdagi hokim yordamchisini tavsiyasi bilan albatta bitta tikuv mashinasi olib berish bu muammo emas. Demak, olib berasiz. Muammo emas. Juda ham. Sizning yoningizda yana bir psixologimiz borlar, Nodira opa, marhamat, so'z navbatini sizga taqdim etamiz. Siz mana shunday qizlar bilan juda ham ko'p ishlagansiz. Marhamat, siz nima deysiz? Avvalo, assalomu alaykum. Bugun juda dolzarb mavzuni ko'taribsizlar. Qiz bola bu bizani nima deydi, davlatimizni, bu oilani gulide, niholde. O'zimni qizim bilan teng ekan farzandingiz, eshitdim, ham psixolog sifatida aytaman, men onani to'g'ri tushunaman. Ustozim chiroyli gaplari bor, bu ayblasak ayblov ko'payaveradi-da, undan ko'ra qo'llab-quvvatlash taklif qilaman. Ona bilan ko'rsatuvdan avval gaplashdim, men o'zi hozir litseyda ishlayman. Juda ham onani to'g'rilaydigan joylari bor ekan. Bu endi avvaldan bu bilimsizlik, ilimsizlik deb bilaman. Odobnoma darslari, oldin buvilar odobnoma darslarini ko'proq dasturxon atrofida o'tishgan. Keyin mana masalan meni qizimni sinf rahbariga katta rahmat deyman. Palonchi olamdan o'tib qoldi. Yuringlar xabar olamiz, yordam beramiz. Keyin 7 ota 7 qo'shni ota-onada qizingiz siz kelguncha darsga bormadi deb masalan menga aytishgan. Chunki o'tish davrida har xil narsa bo'lishi mumkin-da. Bir-biriga
yordam berish kerak deb o'ylayman. Faqat psixolog ishlasin, sinf rahbari ishlasin, yo mahalla komissiya emas. Hamma bir yoqadan bosh chiqarib ishlagani yaxshi. Modir opa, bizdagi ma'lumotlarga ko'ra siz 18 dan oshiq, bundan da qiyin ahvolda qolgan qizlar bilan ishlab, ularni to'g'ri yo'lga boshlashga harakat qilgansiz va bu harakatlaringiz ijobiy tarafga qarab yakunlangan. Qahramonimizni oilalarini tiklanishida bo'lgan muammolarni bartaraf qilishda eng birinchi navbatda nimalarga ahamiyat qaratish kerak? Ayniqsa ona o'z farzandiga nisbatan munosabatni qanday boshlashi kerak? Birinchisi, ona bola do'st bo'lish kerak. Ona ko'prik. Ona masalan bir xil onalar bilan qiziq treninglar o'tkazganimda ona qo'lini beliga qo'yib, balandan turib gapirgandi. O'shanda ona farzandingiz bilan chiqishmas ekansiz deganman. Ona pastroq bo'lib turib, bolani yuragini tushunishga harakat qilish kerak. Bolani qalbiga kirib borish kerak-da. Bola sizga darro sirini aytmaydi. Maktabda yaxshi gapirishadimi, yomon gapirishadimi aytmaydi. Lekin shuni ichiga, qalbiga kirib borish kerak-da. Bu onamizni hech ham ayblamayman. Ersiz bo'lib farzandni o'stirish o'zi emas, o'g'illa o'stiribdilar. Mana hozir o'g'illarni maqtashdi. Bu ham albatta katta stress, depressiya. Juda ham ayolga og'ir-da. Og'ir. Men ona sifatida ham tushunaman-da. Ham erkakni yukini, ham ayollik yukini yelkaga olib, ham bola tarbiyasi. Bu ayolga qiyin. Yomon-yomon desa, yomon bo'lib ketaveradi. Yaxshiga ko'proq, yaxshilikni ana qilishimiz kerak-da. Bu yerda men ona bilan ham ishlab beraman, farzandlar bilan ham juda yomon qizlarni yo'lga, yaxshi yo'llarga boshlab ana qilganman. Hammasi turmushga chiqib ketishdi. Hammasi hozirgacha siz yomon qizlarni ham to'g'irlay olasiz deb kelib, quchoqlab men bilan ko'rishib turishdi. Amin, sizga tashakkur. Yordam beraman. Bu qizimizning ham hayot yo'llari yaxshilanib ketadi albatta. Gulbahor opa, sizga so'z navbatini beramiz. Eshitishimizcha qizingiz juda ham tarbiyali ekan. Buning asosiy siri nimada? Ha, esimdan chiqmasin hozir. Chunki fikrim bitta joyga to'plansin. Mana oyjonisi aytibdilarki, men bozorda qurs sotaman. A qizimni olib chiqib ketyapman deydi. Mana hozir mana spets internatman tushundim, spets maktab. Etta eng birinchi endokrinolog. O'smirli paytda eng muhim hozir nafaqat bu qizni hamma o'smirlarni endokrinologlardan o'tish kerak degan qaror chiqdi. Chunki bu organizmni boshqa anonisiga o'tyapti. Bu qiz ham balki bu qiz ham aybdor emasdir. Bu organizmda o'zgarishlar. Bugun o'zi endokrinolog bo'lsa yetardi shuni. Bu bolaga ham mana ayb qo'yish mumkin emas. Bir tarafi bordi, opa. Bu da psixosomatika degan narsa bor. Bu qoq kasalligidan oldin hayotda o'zgarish bo'lgani uchun bu qoq kasalligi kelib chiqdi. Bu qoq kasalligi bu oldindan kelajak uchun xavotir, kelajakda o'zi bilan nima bo'lishidan qo'rquv bu. Da, o'shani aytmoqchi edim. Chunki birinchi kasallikka emas, kasallikni keltirib chiqargan negizi sababga ahamiyat berish kerak. Bizda shu yod defitsitni region. Bizda xolasiz ham xolamasiz ham endokrinologga borish kerak, chunki bizda shundan ham o'smirlarda problema chiqadi. Keyin xo'p, mana bizda mahalla komiteti boshlig'i aytibdilar oqsoqollari. Mashinka olib beramiz. Xo'p, onasi bozorda bo'lsa. Qiz bu mashinkani nima qiladi? Bu hozir ona hayot tarzini o'zgartirish kerak. Hayot tarzi qanaqa bo'lish kerak? Bitta joyga borib, mana men juda ham hurmat qilaman ko'chalarni supuradigan odam. Supurib kelsinlar, 2-3 ta joyasinlarda ertalab vaqtli supursinlar, uyg'onguncha kelsinlar, lekin kunni bilan bola bilan bo'lsin. Ana Gulbahor opa hozir mana hamkasbim ta'kidlab o'tdilar, sizni qizingiz eng namunali farzandlardan biri bu voyaga yetganlar. Qizingizni yoshligida mana shunday ozgina o'ngga chapga harakatlanayotgan paytlarda ko'proq nimalarga ahamiyat bergansiz? Aytishadi-ku, tabib emas, boshdan o'tkazgan tabib. Keling, aynan aytadiganingizni reklamadan so'ng eshitamiz. Hozir bizda qisqa reklama bor, undan so'ng esa fikrlarni eshitamiz. Marhamat. Siz nima deysiz? Talk show'imiz o'z yo'nalishida davom etadi va bugungi mavzuyimizni yana bir bora eslatib o'tamiz. Adashgan qizimni qutqaring deb nomlanadi.
Bizni aynı lahzalarda kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan yetib kelgan bir SMS bor. Aynan ushbu SMSni o'qib eshitaman. Juda ham chiroyli mavzuni olib chiqibsizlar. Ko'rsatuv juda ham zo'r ketyapti. Omad, hozir ish bilan ko'chaga chiqishim kerak, lekin ko'rgim kelyapti. Yana qayerda ko'rish tomosha qilish imkoniyati bor deya savol taqdim etgan ekanlar. Albatta, eslatib o'tamiz azizlar, jonli efirimiz to'g'ridan-to'g'ri ijtimoiy tarmoqlarda ham namoyish etilyapti. Toshkent telekanali sahifasini ijtimoiy tarmoqlarda ochib, bemalol tomosha qilish imkoniyatiga egasiz va albatta saqlanib qolinadi. Mana shu jonli efirlarimiz doimiy tarzda va Telegram botimiz ham ishlab turibdi. Ekranlaringizda manzaralarimiz ko'rsatilgan. Ayni lahzalarda marhamat Gulbahor opa, sizni to'xtagan edik. Fikrlaringizni eshitishda davom etamiz. En muhimi kızlarını, aynısı kızlarını tarbiye kıganda nihayet de ona sırdaş buluş gerek. Ben başına yetardım. Nima bulmasıyam, ben yetiyle. Ben onamman. Ben uruşmayman. Ben sizlere sokmayman. Bir tane yok sen natur yapırsan demeyman. Nima gel, o zaman uçtuşumman. Çünkü sırdaş koçadaki kızla bop kosa. Nima buladı? Bula tajriba yo'q hayotda. Ular noto'g'ri maslahat beradi. Ona har doim yaxshi maslahat beradi. Endi men hozir tez-tez gapiraman. Mana mahalla komitetiga rahbarimiz aytibdilar, mashinka onasiga beramiz deyaptilar. Siz zudlik bilan o'rganing. Shu bolangizni mana qiziqar ekanlar, qiziqishlari bor ekan chevarlikka. Ben de maşinka bo'lganda zo'r-zo'r o'yinchoqlar tikib berardim. Mani qizim shunaqa, her narsadan o'yinchoq qiladi. Bu hunarmandchilikni o'rganinglar. Birgalikda. O'shanda hunarmandchilik qilganinglar. Band qilish kerak demak, Gulbahor opa. Sizlar suhbatlashasizlar. Biz hozir qatta suhbatlashamiz. Hech qatta. Hamma telefonda yoki maktabda yoki nazoratsiz qolgan qizlar hech qachon yaxshi bo'lmaydi. Lekin mana yig'lavotdi qiz bola. Ona olib keting, mazasi bo'lmayapti. Yetib borgandir de. Qiyindir. Ota-onasiz qiyin qiz bolaga. Balki shu imkoniyat berish kerak, imkoniyat berish kerak. Chunki bitta bittagina yaqin odasi bor, sirdoshi. Bu kadagi buvijonisi, lekin ular Chinozda turadi. Men aytmoqchiman, onaga hozir birinchi o'chirtga onaga imkoniyat berish kerak. Hayot tarzingizni o'zgartiring. Ama bu men, nima bo'lsa hamchi o'rganing, o'qing, kitob o'qishda ham katta gap. Qancha narsa bilasiz, o'sha o'qitgan birgalikda o'qigan kitobni hammasini sen nima deb o'ylaysan? Bu qanaqa, u qanaqa desa, siz o'sha orqali fikrini bilasiz. Ungacha fikrini bilmaysiz. Rahmat fikrlari uchun Bobo Murod aka, siz nima deysiz? Avvalambor assalomu alaykum. Hozir biz dünyada aytish mumkin ki nasihatdan osoni yo'qda. Nasihat beraveramiz, bunga o'xshagan ko'rsatuvlarda ko'p qatnashganmiz, muammoni ko'taraveramiz, yechimini oxirini o'ylash kerak. Hozirgi paytda bu ayolga nasihat nima bo'lsa bo'ldi endi bu ayol. Endi haqiqiy mutaxassislar bilan ishlash kerak. Psixolog aka, bizga bir yurtdoshimiz yechim sifatida SMS taqdim etganlar, qizni maxsus maktabda qolgani ma'qul, chunki uni shu paytgacha epla olmagan onasi endi umuman kuchi yetmaydi. Sergelidan Guljahon SMS yo'llaganlar. Bu men endi shuni qo'shimcha qilmoqchiman. Yo'q, bunga noto'g'ri fikr deb o'ylayman. Hozir mana mahalla oqsoqol o'tiribdilar, tuman xotin-qizlar hokim o'rinbosarlari misol uchun bunga yetkazish kerakda. Bu oila bilan o'sha beshlik shug'ullanish kerak. Ayolda birikki iloji bo'lsa o'sha psixolog bilan shug'ullanib, psixolog bu bilan ayolni birinchi o'rinda o'ziga keltirish kerak. Keyin bu opaga ham aytmoqchiman. Siz ko'proq xafa bo'lmang. Albatta tirikchilik kerak, lekin moddiyatga ko'p e'tibor berib, bu farzandni ma'naviy jihati e'tibordan qoldirgansiz. Qizga umuman e'tibor bermagansiz. U mehrga muhtoj bo'lgan, e'tiborga muhtoj bo'lgan. Shuning orqasidan keyin ko'chaga mehr izlagan, kim yaxshi gapirsa bolada, kim yaxshi gapirsa uni ko'ziga otasidan ham onasidan ham yaxshi ko'rinayotgan bo'lib qoladi. Hozir u qurt sotish, boshqa biznesni yig'ishtirish kerak. Bolani oldiga kelish kerak, ayolni ish bilan ta'minlash kerak. Bandlik u ayollar daftarda temir daftar turibdimi? O'sha tuman mutasaddilari, mahalla mutasaddilari bu kishini o'sha yerga bir ish bilan ta'minlash kerak va o'sha qizni ham maktabdan
kelgandan keyin bu o'sha tikuv mashinasini onasi nomiga olinayotgan bo'lsa, hozir mana har bir tumanlarda bandlikka ko'maklash markazlari qoshida o'quv markazlari ochilgan. Tikinga o'qitib beradi, mono markazlar bor. Tikinga o'qitib beradi. Mayli maktabdan keyin o'qisin, o'rgansin. 16 yosh kichkina yosh emas endi qiz bolaga ham. Har qanday hunarni o'rganish kerak. U ona sizdan iltimos. Ham o'sha qonuniy talab shu. Davlat qonuni ham bor. Farzandni e'tiborsiz qoldirmaslik kerak. Oldida bo'ling siz. Pulni Xudo beradi. Siz birinchi unda niyatingizni to'g'rilang, harakatingizni to'g'rilang. Mutasaddilar bu kishi opani ish bilan ta'minlasin va doimiy nazorat olib borish kerak. Bolaning sog'lig'i yaxshi emas, onani ruhiy jihatdan olib chiqqaniki, bola bilan psixolog shug'ullanish kerak. Men tarafdoriman. Natijani tekshirish kerak. Bu e'tiborsiz qolib ketaversa, bu nima degan gap? Muammoni ko'taraveramiz, natijasini tekshirmaymiz. Natijasini tekshirish kerak. Va oxirida keyin kerak bo'lsa, mana shunga olib chiqib turman, opa aytganda 18 dan to'g'rilandi deyaptilar u. Ana shunday qilib kerak bo'lsa, o'zini xohishi bo'layotgan bo'lsa, mana shunday to'g'ri yo'lga kirdi desak, nechtaga motivatsiya bo'ladi va javobgarlik hissi. O'sha yerdagi mutasaddilar kerak bo'lsa javob berish kerak. Oyligini olyapti. Mendan ketguncha egasi yetguncha qilib o'tirib, oylikni olib ketavermaslik kerak. Xotin-qizlar ham boshqa qo'mita ham qarash kerak bunga. Psixologlar bor-ku hokimiyatda ajratildi-ku. Davlat tomonidan, byudjet tomonidan ularga oylik beriladi. Nimaga qaramaydi? Bitta ayolni, bitta psixolog shug'ullanib, unga bitta ish topib berish shuncha qiyinmi? Bozorda o'tirgan umuman norozi, qarshiman. Nimani aytdim? U yerdan olib chiqish kerak degan fikrdasiz-a, bobo. Men fikrdaman, o'sha gapingizga to'liq qo'shilaman. Bu ayolga biz ish taklif qilganmiz, o'zimizni tumanda ham. Lekin bu ayol o'zi bosh tortgan, o'ziga shuni to'g'ri ma'qul deb topganligi uchun shuning uchun siz qanday ishni taklif qilgansiz? Mana boya aytdim. Tikuv sexlar, fabrikalarimiz bor. Biz endi tuman qishloq xo'jalikka mo'ljallangan. Bizda katta fabrika zavodlar yo'q, lekin tikuv fabrikalarimiz bor. Yo bo'lmasa o'sha boya aytgandek tikuv mashinami yoki pishiriq pishiradigan elektr pechlar bor. Subsidiya asosida berib, shu uyida pishirib, bozorimizga yoki do'konlarga olib chiqib topshirib tirikchilik qilsa ham bo'ladi. Men bu akamning gapiga 100% qo'shilganim. Birinchi navbatda ona bo'kiga qaytib kelsin. Qaytib kelish kerak. Uyida yashasin. U shart busiz iloji yo'q. Sharoitni mahallada qilib beramiz. Shunday. Ishini ham topib beramiz, sharoitini ham yaratib beramiz. Faqat farzand bilan shug'ullansin, o'tirsin. Qolgan yordamini biz endi bu opani psixolog bor-ku, shu miyasidan ana shu qurt sotmasa kuni o'tmaydi degan narsani miyasidan chiqarib tashlash kerak-da. Keyin oylik maosh ham beriladigan o'sha fabrika, tikuv fabrikalarida men bilaman, hali tadbirkorlarimizdan ba'zi birlari juda haligi jadniy bo'ladi-da, shu iloji bo'lsa tinga olib oz oylik berishga harakat qiladi-da. Oyligini nima qilish kerak? Yo'qki, o'sha zakaz asosida yo'q. Mehnat kodeksiga asoslangan o'sha kasallikka chiqsa, kasallik nafaqasi to'laydi. Staj ketadi. Tirikchilik o'tish kerak. Oyligi o'sha avans, oylik sifatida ikki bo'lib turar. U o'sha davlat tashkiloti qanaqa bo'lsa, xuddi shu tartibda ishlaydigan tikuv fabrikalarimiz. U xususiy bir tadbirkor ochgan fabrika emas u. U chet elliklar investitsiya orqali olib kelib, shu yerda ochgan fabrika. Bo'ldi, opa, siz ham shu mas'uliyatni bo'yningizga oling. U bozorni yig'ishtiring, farzandni kelajagi. O'g'il bola deydi, to'qchilikdan buziladi. Qiz bola yo'qchilikdan buziladi. Qanaqa yo'qchilik? Faqat moddiy jihatdan yo'qchilik ham bo'lgan bo'lishi tabiiy. U ma'naviy jihatdan ham yo'qchilik bo'lganda, u bola umuman endi hurmatli ishtirokchilar bir narsani ham inobatga olaylik. Muhtaram yurtboshimiz tomonlaridan keyingi paytda mahallalarga juda katta e'tibor berilyapti. Yaqindagina mahalla uchun alohida selektor bo'ldi, xabaringiz bo'lgan bo'lsa. Mahallaga yana ikkita qo'shimcha kuch beryaptilar. 7lik bo'lyapti. Endi 7lik bo'lib tursa-da, har bir mahallani, har bir oilani o'zini sir asrori bo'ladi. Men hayron bo'lib turibman. Shu yoqqacha kelganiga bu muammoni-da, bu mahallani o'zida, tumanni o'zida hal qiladigan narsalar. To'g'ri, bu yerda endi men bu singlimiz onalari sal qaysarligan bor-da, opani topib bergan ishga qanoat o'tirmayapti. Bozorga urgan. Oqsoqol aytayotdilar. Nech qancha pul ajratdik deyapsiz remontga? 9 million 900. Mana har qalay 10 millionga yaqin pul ajratilibdi. Temir daftar bor, ayollar daftari bor, yoshlar daftari bor. O'sha ayollar daftarida turlar ekan. O'tda mahallani o'zi ham bularni ta'minlab qo'yadi kerak bo'lsa. Agar mahallaga quloq soladigan bo'lsa, o'sha kayvoniylar bor mahallani manman degan odamlari bor. So'zini inobatga olish kerak. Bitta men o'zimniki to'g'ri deish kerak emas deb aytdi. To'g'ri, agarda biz bu singlimizni joyiga qaytaradigan bo'lsak, uyiga keladigan bo'lsalar o'zlari agarda. Bu yerda mahalla ham, beshlik ham qarab turmaydi. Hozir biz ana ko'rib o'tirgan o'sha bokada ko'rib o'tirganlar ham bordir. Ular hozir qiynalib o'tirishibdi, gap ochig'i. Lekin
Chinozda, bu Bokada. Bokada mi? Bu qaytib kelsinlar uyga, bozorma bozor yurmasinlar. Agar da sizga farzand kerak bo'ladigan bo'lsa, kelajakda siz agar o'zingiz ulardan mehr olaman deydigan bo'lsangiz, avvaldan bor siz hozir mehr bo'yib berib qo'ying ularga. Muxtor aka, ayni lahzalarda qahramonimizni qizlarini qo'shnilari, ularni yaqin insonlari, tanishlardan bizga SMS yetib kelibdi, ovozli murojaat yetib kelibdi. Ayni lahzalarda aynan ushbu ovozli murojaatni birgalikda tinglaymiz, undan so'ng esa fikrlarni yana davom ettiramiz. Qiz rasam yaxshi qiz. Uyda ham ishlarni qilib, oysini aytganini qilib yuradigan paslushni qiz. Şu kolege telefon şu maşını kapıp koygen bu sekerek. Lekin ozu cüdeyem adoplu yaş kız. Terbiyesiyem yaşıydı. Assalamu aleyküm. Şu kızımız meselesi de bir ikaz. Ozun bir karakteristikasını aitmakçıydım. Bu kızımız cüdeyem yaş kız. Ben bir koşun sıfatı bulamam. Hiç kaçan yamanlığını görmeyen biz. Yakşı kız, kattalarda cüda hürmet kıladı. Hulk atvariyem, cüddeyem yakşı, adab yakşı. Bunu hiçbir yamanlık tarafını biz görmeyen biz. Şimdi her kim hem adaşada bir kaledir adaşıp, bir ihtiyaç şu miyyesine indikken mi, şuna kadar sal hata işler kıyandır. Lekin bunu şu hata iş tıkıldı degeni bilen ben yamanlık yoymayman. Çünkü cüddeyem ala derecede yakşı, akıllı. Aql idroki joyida, juda ham hurmat qiladi kattalarni, o'zini tutishi, mana kollektiv ichida o'zini tutishi, xulq-atvori juda ham yaxshi. Bu qizimizga men juda bir a'lo baho berardim. Shuning uchun unchamchalik sizga anoq qilasizlar, kechirimli bo'lish kerak baribir. Endi baribir kimlar adashmaydi, hammamiz ham adashamiz. Sal adashib olib bir ikkita dugonalarning gapiga kirdim, mana shunaqa bir sal alay qilgandiru, lekin men misol ishonmayman-da u qiz shunaqa alay qilganiga. Shuning uchun men yaxshi deb baho beraman bu qizimizga. Juda a'lo darajada yaxshi qiz, yaxshi inson. Shu qo'shni sifatida men shuni aytib chiqarib yetishga beraman shu qizga nisbatan, shu inobatga olsalaringiz, iltimos. Har bitta oilani baribirga ham qo'shnilari juda ham yaxshi bilishadi. Bu qizimiz haqidagi ijobiy fikrlarni eshitib biz ham xursand bo'ldik. Demakki, imkon bor hali to'g'ri yo'lga tushib ketishi uchun bu qizimizni. Feruz opa, mana eshitdingiz, qo'shnilar ham juda ham yaxshi fikrlarni aytishyapti. Demakki, u yerdan chiqishga imkon bormi? Bor. Bor, albatta bolani yomoni yo'q. Men bu narsani o'zim praktikamda 20 yillik stajim bor. Oldin 11-14 yoshli qizlarni tarbiyalagan biz respublikada 4 ta edik. 11-14 yoshli qiz bolalar va 11-14 Samarqand, biz Chinoz edik. Baxt bilan Qo'qon edi. 2017 yil prezidentimiz qaroriga asosan 11 yoshli bu o'smir qizlar jinoyat qilmaydi degan mavzuni ko'targanmiz. Albatta o'sha bizani muassasamiz o'sha payti tugatilib 2019 yil prezident qaroriga asosan 43-42 mana bizani hozir ixtisoslashtirilgan o'quv tarbiya muassasalarini tubdan takomillashtirish to'g'risida prezidentimiz qaroriga asosan faoliyat yurityapmiz. Respublikada 2 dona qoldi. Hozir mana yana xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi ijtimoiy mana himoyaga muhtoj bolalarni milliy prezident huzuridagi biz mana o'sha joyga ham hozir biriktirilib, mana bular to'g'ri aytdilar, maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi o'sha bizani tasarrufida biz O'zbekiston Respublikasi ichki ishlarga qarashlimiz. Mani praktikamda men ko'p narsaga men aytmasam bo'lmaydi, chunki chidab tura olmadim. Psixologlarimiz ham gapida jon bor. Mana olib borilayotgan sog'liqni saqlash deganingizda ham bor. Mana shu 880 Vazirlar Mahkamasini qarorida ko'rsatib o'tilgan barcha sog'lig'ini tekshirib, markazlarda ijtimoiy ko'nikma bizani o'sha markazlarimizdan o'sha joyda bola bo'lgan. O'sha paytda bir oy ichida mana shu bizani onalari Shahnozaxon olishlari mumkin edi. Chunki mana bir marta, endi bizani praktikamizda 14 yoshdan 18 yoshgacha deyapmiz-da, siz to'g'ri aytdingiz. Balog'at yoshiga yetadigan qizlarimiz bu o'sha balog'at yoshi, tos suyaklari rivojlanishi, o'sha stress holatiga, sizning gapingizda ham jon bor. Stress holatiga bola tushdi va ko'chadan o'ziga yarasha joy qidiryapti. U o'sha paytda onani ko'magiga majbur edi.
muhtojida. Ana endi qolaversa, qolaversa sog'lig'imizda ham. Bola tang vaziyatga tushyapti. Sizlar bitta narsada muassasaga olib kelib joylashtirish o'tda ham qiyin. Mana biror bizni qabul qilib olamiz. Shunaqa yig'lashardi qizlar. Undan keyin o'tirishadi. Men birinchi savolim beramanda. Nima sababdan keldi? Nima bo'lsa, uyimdagilar bilan chiqishmadim, ota-onam bilan gaplasha olmadim. Bu masa nima qilamiz? Ayim bilan gaplashmaymizmi? Sen gaplashmaymiz deydi. Xo'p, qanday qilib gaplashmaymiz? Ertaga biz shu ayinga biz sani bog'lab, mana shu qilgan xatolaringni to'g'lab qaytarib berishimiz kerak, bolajon. Sen shu yerda ozginagina ana qilsa, yo'q, men xappaman. Men qolaversa shu yerda qolaman siz bilan. Nega? Mehr. Bir xili keladi, nima bo'lsa hamchi ichki dunyosini hech kimga etmaydi. Shu o'tirib siqilib o'tirishadi. Juda ham ularning ahvolini ko'rmay o'zim yig'layman. Mana yaqinda ham Sevimli kanalga xuddi shunaqa murojaat bo'ldi. To'g'ri, mana shunaqangi xuddi shunaqa diskussiya ketdi. Men o'zim aytdim. Alloh kechirguli, biz kimmiz? Albatta onaga berishimiz kerak. Kim aytdim? Men ota-onalardan xafa bo'lamanda, yo'rni bosh. Nima uchun ariza yozishdi? Men bolamni eplolmayman. O'shatda ham shu gapni aytdim. Nima uchun? U bola bizniki. Uni har bitta xatosi o'ziniki. Kerak joyda ona yashira olish kerak. Ikki xil ona bor. Qo'rqqandan qo'y, anta homilador bo'lib qolmasin, yo'q ko'chaga chiqib ketmasin deydi-da, yugurib borib militsiyaga, mahallaga aytadi. A mahalla qo'y, va yana bir narsa bo'lib qolsa, qo'rqqanidan muassasaga. Muassasaga o'tirgandan keyin u bola teshik qidiradi. Qatdan ketsamiki, qani keyin qizlar bilan suhbatlashadi. Keyin eshitadi, 6 oydan keyin xabar berish kerak desa, ayajonisiga telefon qiladi. Uzr, kechirasiz. Endi meni kechiring. Ariza yozib olib chiqdi. Men bunaqani, mana tartib intizom bo'yicha o'g'lim 26 ta qiz, 97 ta bola yanvardan qabul qildik. Nechta chiqardik? 96 ta chiqib ketdi. Kirish ham bor, chiqish ham bor. 2 oyda sud apellyatsiyasi bilan. Mana bugun menga ota-ona kelsa ham tushuntiraman. Apellyatsiyaning muddati bor. Boring murojaat qiling. Ertaga kech bo'ladi. Yo bo'lmasa bu ona ham keldilar, menga tushuntirdilar. Sharoitim shunaqa, ozgina uyimizda muammo bor, onam bor. Adashmasam sahr kasallar dedilarmi? Ozgina qarash kerak. O'sha men aytdim, qarash kerak. Lekin u qiz o'qish ham kerak. U hozir 10 sinfda o'qiydi. Keyin men tabellar haqida gapirib bermoqchiman. Tabelida 9 bitirganda 3 3 3, fizkultura 5, musiqa 5, rasm 5 bo'lgan. Hozir bizada qizni hammasini 4-5 ga o'qidi. 3 oydan beri bolani o'qishi. Kim bo'lasan, sen shifokor bo'laman deyapti. Endi bitta narsa, bola muassasaga qabul qilingandan keyin siz aytgandek teshik qidirgandan keyin onasi kelsa yig'laydi. Hamma joyda ayb qidirilishi mumkin. Yomonlaydi, yo bo'lmasa ketdinglar, yomon qizlar ko'p ekan. Endi nima qilaylik? Respublikada bitta. Bu daryodan tomchi. Hozir 188 ma'lumotlar uchun. Endi men bitta yana o'zim. Biz hozir ayni daqiqalarda qisqacha reklama bor, undan so'ng yana davom etamiz. Ha, mayli. Marhamat. Azizlar, siz nima deysiz? Talk show'imiz o'z yo'nalishida davom etadi. Qisqa reklamani o'tkazib oldik. Shu fursatlarda qahramonimizga so'z navbatini taqdim etamiz. Ularni aytar so'zlari Feruza opaga bor ekan. Marhamat. Qahramonimiz, marhamat, gapirishingiz mumkin. Feruza opa, rahmat. Qizim 4 oy bo'ldi maktabingizda, Chinoz maktabida. Juda ham yaxshi, ancha o'zgarish bor. Men tarbiyachilardan norozi emasman. Hilola, Malikalarga ham kattakon rahmat, Olmaxon opalarga ham. Juda ham yaxshi tarbiyalab berdilaring qizimni. Faqat sog'ligida muammosi bor, Feruza opa to'g'richining. Buqog'i yaxshi, zaharli. Undan keyin cherepni darveniyasi bor. Olib chiqmasam bo'lmaydi, iltimos. Mana sovuq tushadi, hademay pochka yaxshi emas. O'zim pochka kasali bilan farzandimni ko'targanman. Ikkita bolamda ham aslojeniya bor pochkasida. Uyatdan bo'lsa ayting, ishtonni xullatib qo'yadi tundasi. Hozir o'rtoqlarimni uyalaman, aya sovuq tushsa qanaqa qilaman? Sip qo'ysam kuladi ustimdan deyapti. Uyatdan bo'lsa ayting Feruza opa. Iltimos shu qizni chiqaringlar, qarayman. Men shunda, men qarshiligimiz yo'q. Sizni onani boladan hech kim ayirmaydi. Avvalambor. Hozir nima qilish kerak bundan keyin? Endi hozir bizada bitta narsada, hozir 6 oy muddatida men bularga tushuntirdim. Iltimosnoma kiritsalar bo'ladi. Shunda ham hozir uje arizalarni oldi. Bizga yozib hokimiyatimizga topshirishdi. Endi hokimiyat o'zimiz Chinoz tumani hokimimiz rezolyutsiya qo'yib bizga chiqaradilar. Biz turar joydagi o'sha mahalla
yana o'sha voyaga yetmagan bolalarni himoya qilish shuba mudirlari va ichki ishlar nazirlari mahallalar bilan o'rganib biz shunaqa bo'ladi xat jo'natamiz ular joy tayinlaydi bolaga bola mana shu maktabga kelib o'qiydilar mana mana shu yerda biz otalik qolamiz murabbiy biriktiramiz har bitta narsasidan ijobiy xat kelgandan keyin Chinoz tumani hokimi Har bitta qog'ozga javob bo'lgandan keyin hech qanaqa e'tirozsiz farzandni onasiga qaytaring deb qaror chiqarib beradi. Sizamizga yig'ilgan ekspertlarimizdan shunday takliflar bo'ldi. Ona ishlarini o'zgartirsin, mahalla yangi ish topishga, qulay ish topishga ko'maklashamiz deyshti, moddiy yordam beramiz deyshti, o'z uylari ko'chib kelishsin deyshti. Hozir onaga bir savol bilan murojaat etamiz. Aynan ushbu studiyada aytilgan talablarni siz bajarishga Tayyor musunuz? Ben mahalle, menge iş taklif kime genç kaçan, işlisme iş tabiri misin degen, tabiri megen, şu joyda kop ketun şey gep, ondan ki ben her günü çarşuya katnab, uyumge kelemen. Saat 8'de onam aldı, bulaman ertelab yana saat 8'de Bana hazır sözüyede mahalle reis ham oturuptular, ularını iş bilen teminleşti. Mahallanı ve Siz bilan birgalikda hamkorlik qilayotgan insonlarni ko'magini va'da sifatida aytib o'tsangiz, ularda negadir ishonch hosil bo'lmaydi. Mana hozir Feruz opa aytganlarida ertaga biz ijobiy xulosa berishimiz uchun farzand kelishiga joy bor, bu bilan shug'ullanadigan avvalambor ona. Biz to'g'ri bo'ynimizga olamiz. Psixologlar ishlaydi, xotin-qizlar faollari ishlaydi. Ish masalasida ham Ben va'da beraman kesa mana mahallada beşlik var, o'sha hokim yordamchisi var mahallani. Uni to'g'ridan to'g'ri vazifasi kambag'allikni qisqartirish, bandlikni ta'minlash va tadbirkorlikni rivojlantirish. Va men rais sifatida bu ayolga ish topib, ishga joylashtirish imkonimiz bor. Umid qilamizki, natijasini ham keyingi ko'rsatuvlarimizda albatta muxlislar bilan birgalikda ko'rsatamiz. Qo'rqmasdan qaytishlar kerak-da, opa qaysarlik qilyaptilar-da. Menga qarang, to'xtang. Bu qahramonimiz bozorda pulini endi biladi-yu, bozorchilar uje davlat ishiga o'tishi qiyin. Endi bular hozir azgina qaysarlik deymizmi, xohlamayaptilar. Mayli, meni fikrim. Bilasizmi, hozir azgina vaqt bor qizni u joydan olib chiqishga. Bizada o'zbekchilikda bor, oilada bola bitta odamdan hayiqish kerak degan narsa bor. O'sha o'g'illarini hozir chekkaga surib qo'ydik. O'g'illari juda tarbiyali ekan, aqli xushli, armiyada xizmat qilar ekan. Armiyani ko'rgan yigit aqli peshilini qiyinchilikni ko'rib, ancha hayotni ko'rib o'rganib keladi. Keling, o'sha o'g'illari armiyadan kelib, onalarining yoniga kirib bitta ish topib, olguniga qadar Qiz sizni o'sha himoyangizda bo'lsa, sizni o'sha qaramog'ingizda bo'lsa, nimaga? Hozircha qiz xuddi bir oshni pishirsangiz, xom. Xom oshni hech kim yeyishi mumkin emas. Keling, o'sha oshni oxirgacha pishirib, qizni ham oxirgacha tarbiyasini o'z qo'lingizga oling, mas'uliyatini. Mani fikrim, o'sha o'g'illari armiyadan kelib, bitta ishga joylashguncha, hozir aytibdilar, juda ko'p kasallikni yetdilar. Bu kasallikni davolash uchun bu ayolimizni imkoniyati yo'q, mablag'i yo'q. Nimaga o'sha yerdan olib chiqmoqchilar? Qo'ying o'sha davlatni himoyasida tursin, o'sha davolasin. Qo'lidan kelguncha davlat chekkaga surib qo'ymaydi. Farzandi bo'lmayapti qizim opa. O'shaning uchun azgina sabr qilsinlar. Tushuntirib, mana men aytyapman. Mana bola kelganiga 3 oy bo'ldi. Yana 5 oy bo'lsin dedim. Sud ajrimidan hisoblansa yiliga 2 marotaba deb tushuntirdim bularga. Endi bizki o'sha xatlarni murojaatimizni yaxshi olsak-da, ozginagina mana qizim ayrılıqdan bular aytyaptilar o'zgarib qoldi, yaxshi bo'ldi, chunki hamma ham o'zini eski ko'rpachasida yotgisi keladi. Ming davlat sizga mana ovqat, mana choy degani bilan uyini qumsavotdi bolalar. Ona ham o'tiribdi-da, men o'zim ham onaman. Agar bola bitta joyda bo'lsa, nima yeyapti deydi. Bitta osh yeyotgan bo'lsalar ham yedimikan, to'g'ri, 5 mahal ovqat beramiz. Endi onanichi ko'yini bo'sh ekan, qizlari chiqsa, yana ham boshini silab qattiq gapira olmaylar. Azgina o'sha qiz oiladan kimdandir hayiqish kerak. Ozgina o'shaning uchun o'sha yana bitta narsa bordi. Agar mana aytayotdilarki, alimentsiz bola chaqamni katta qildim deylik. Kechirasiz, O'zbekiston Respublikasida qonun mavjud. Ya'ni oilada farqi yo'q, nikohdan ajralganmi, ajralmaganmi, agar bola biologik uning otasi bo'lsa, fuqarolik ishlari bo'yicha
murojaat qilsalar, bir pasta o'ta aliment buyrug'ini chiqarib beradi. Shu alfozda ular alimentni olishga huquqlari bor. Rahmat azizlar, farzandlarimizni munosib tarbiyalashda albatta har birimizning ezgu vazifamiz bo'lishi kerak. Ayni lahzalarda bizga ajratilgan daqiqalar o'z nihoyasi tomon intilmoqda. Shu fursatlarda biz keyingi didor qadar xayrlashamiz. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling. Hammaga rahmat.